Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun sizlarga o'yin o'ynab ham прямой da o'tirib pul topadigan bitta приложение ko'rsatmoqchiman. Buni siz pastki havolada yuklab olsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam Telegram kanalimizga kirib yuklasangiz bo'ladi. Hammasini описание da yoki bo'lmasam kommentariyada закрепить qilib qoldiraman. Hozir bu ilovaga kirasiz. Kirganingizdan keyin mana bu joyda mana реферальный bo'limi bor. Agar реферальный bo'limi, ya'ni siz do'stlaringizni taklif qilsangiz, taklif qilgan do'stlaringiz uchun sizga $1, ya'ni mana bu joyda bu sizni реальный balansingiz, ya'ni pul chiqaradigan, bu игровой balans. Ya'ni o'sha игровой balanslarni ham siz uni реальный balansga aylantirsangiz bo'ladi. Profil bo'limiga kirasiz. Mana profil bo'limiga kirganingizdan keyin mana bu joyda "Пригласить" degan joy, o'sha joyga bossangiz, o'sha joyda sizni referallaringiz turadi. Har bitta referallaringiz uchun sizga, ya'ni 10 mingta bunaqa olmos, mana o'shanaqa beradi и o'shani narxi hozirda $1 ga teng. Mana bu joyda "Копия link" qilasiz yoki bo'lmasam "Поделиться" ga bosasiz и "Поделиться" ga bosganingizdan keyin ular avtomatik registratsiyadan o'tib, уже o'tgandan keyin sizga mana bunaqa coinlar sizga berib boshlaydi. Endi bu pullarni chiqarish qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsangiz, coin ustiga bosasiz. Минималка hozirda $1 $10 ga teng, ya'ni 80 ming mana bunaqa bo'ladi. 10 mingta mana bunaqa bo'ladi. Men hozircha 80 mingta ishlashim kerak дальше. И "Вывод" ga bosasiz. Metwalletga chiqadi. Metwallet "Перевести" ga bosib, o'sha joydan pulingizni chiqarsangiz bo'ladi. Минималка yig'ilgandan keyin keyingi videoda olib o'taman. И mana bu joyda "Обменять на монеты", "Обменять" ga bosib, boya ko'rsatgan sariq monetalarni mana bunaqa kursda almashtirsangiz bo'ladi. Ya'ni 80 milliontami, 80 mingta mana shunaqa и 100 mingta mana bunga teng bo'lar ekan. И "Обменять" ga bosasiz, минималка yig'ilgandan keyin. Ularni qayerdan, qanaqa topaman deydigan bo'lsangiz, и mana bu joyda mana "Игра" bo'limi bor, o'yin o'ynab pul topsangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana bularni прямой ga kirib, прямой, вечеринка, подписка, чат, o'shalar, bularni hammasi живой odamlar. Tanishsanglar bo'ladi, gaplashsanglar bo'ladi. Mana bunaqa qilib hammasini kirib, bemalol просмотр qilib, o'shalarnikiga kirib, masalan, o'yinlarni ko'rsangiz, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, ularga ham savol bersangiz bo'lsa, hammasi sizga javob berishadi. И mana bunaqa, mana shu o'zi belgilangan muddat bor, o'shani mana kutib o'tirasiz. Har bittasi, masalan, 25 daqiqa o'tganda, o'tirgandan keyin ular sizga moneta beradi. U monetadan olsangiz bo'ladi. И mana bu joyda mana "Коробка подарка" bo'limi ustiga bossangiz, ularga подарка jo'natasiz. Siz ham mana bunaqa kanal, guruhlar создать qilishingiz kerak. O'shalar ham создать qilib bo'lgandan keyin ular kirib sizga mana "Создать команду" degan bor, "Комнату" degan bor. O'sha joyga kirib, level 1, level ko'tarish kerak. O'sha joyga kirib, masalan, ko'targaningizdan keyin pul Señora, topsanglar, welcome here. Har xil millatda mana прямой da o'tirib pul topsa bo'ladi. Do'stlar, zerikmaysizlar, zerikkan paytida ishlanadigan saytlar. Do'stlar, kimda и mana bu o'yin o'ynagandan keyin mana hozirda manda 1216 ta bo'lgan. Mana bunaqa o'yinlarni o'ynab, o'shanaqa qilib o'zingiz topsanglar bo'ladi. Do'stlar, mana ko'rsataman mana. Ichida o'zlarini nimasi bor. Mana shunaqa Sino qilib kaya uni nagsasalita sa aking page? Ano? O'ynab o'tsanglar bo'ladi. Do'stlar, kimda qanaqa savollar bo'lsa, do'stlar, kommentariyaga yozib qoldiramiz. Video yoqqan bo'lsa, layk bosamiz, do'stlar.